Assalomu alaykum azizlar. Mana shu idish tovoq yuvish kerakda biz 80 ta tarelka va 10 ta bagime yuvdik. Nafiga sanga shuncha tarelka dilbar? Nafiga sanga shuncha bagime dilbar? Men biz samras talovida yashaymizmi? Aksiya ketvot kerak ekan. Uy qanaqa aksiya uy samra o'zi bir katalik domda yashasak, 2 kishi bo'lsak 80 ta tarelkani boshimga uramanmi? Lekin taqlim bo'lmaymiz. Xudoga shukr qilamiz. Bor yo'g'i bu yengil shamol, buni yengil shamol deb hisoblaymiz. Oldinda bundan da battar bo'ronlar keladi. Bo'ronlarga tayyorgarlik bo'lmoq lozim. Azroil so'ramasdan kelgay do'stim. Ovqat suzingmi? Suz. Qaysi tarelkada yeysiz?